Assalomu alaykum qadrli do'stlar, obunachilar, qadrdon yaqin bo'lgan obunachilarimizga bugungi kunimiz, bugungi hal qiluvchi deylik, may oyining eng aktiv bo'lgan 5 ta obunachisining erpsini topshirish kuni deb deylik, ataymiz va bugungi video orqali sizlarga men aynan mana shu video dagi, ya'ni may oyidagi aktiv bo'lgan obunachilarimizni bir-bir rasmlarini aytib va erplarini topshirishga harakat qilaman. Deylik, bugungi videomizda ko'pchilik tomonidan uzoq vaqt kutilgan kanalimizdagi super aktivlar, ya'ni super aktiv bo'lgan obunachilarimiz juda ham ko'p. Shaxsan mana shu spiska orqali sizlar hozir mana spiska ekranda chiqadi. Mana shu spiska orqali qadrdon do'stlar, biz mana shu oy davomidagi eng aktiv bo'lgan obunachilarimizni rozigrishini o'tkazishga qaror qildik va mana shu orqali do'stlar biz eng aktiv bo'lgan obunachilarimizni tabriklaymiz degan umiddamiz. Do'stlar, bu spiskani ekranda ko'rib turibsiz. Kanaldagi aktiv obunachilarim deb yozib may oyining birinchi kunlaridanoq mana shu spiskani tuzib kelyapman va aytib o'tganimdek top 10 talikka tushgan obunachilar uchun may oyi oxirida rozigrish o'tkazaman degan edim, uni o'tkazdim. 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi, 5-chi, 6-chi, 7-chi, 8-chi, 9-chi, 10-chi. Xullas mana shunday qilib yozib chiqdim. 1-chi bo'lim mana shu yergacha. 2-chi bo'lim, ya'ni 1-chi va 2-chi bo'lim deyarli super aktiv bo'limi. Salkam e'tibor bering, 40 ga yaqin obunachilarimiz qo'lidan kelgancha kanalni aktivligi uchun yordam berishayotganligini ko'rib turibsiz. O'rta aktiv bo'limi esa ba'zida esidan chiqib ketib qolganligi uchun menimcha o'rtacha hisobda aktivlik aktivu, ammo bulardek, ya'ni bu obunachilarimizdek aktiv emas. Yangi aktivlar esa, ya'ni videolarni ko'rib, yangilikni ko'rib, keyinchalik qo'shilayotgan obunachilarimiz bo'lishi mumkin. Ular esa hali bir bo'limdan iborat. Do'stlar, bu spiska bugun mana shu yerda o'zida o'chiriladi. Nima uchun? Chunki bizga may oyi uchun kerakli bo'lgan obunachilarning aktivlari yozib chiqildi va endi ular biz uchun kelasi oyga, kelasi oyda yangi aktiv ishlab chiqiladi. Bugungi aktivda tepada ko'rib turgan bo'lsangiz, 5 ta obunachimizni o'sha ajratib oldik. Bu oyda RP beriladigan 5 ta obunachimiz уже tayyor. Ulardan birinchi serpini qabul qilib bo'ldi. Ikkinchisi Jamshid Otaxonov. Endi mana shu obunachimizga kommentariy orqali yozib, erpsini topshiramiz, xudo xolasa. Uchinchisi Karim Ergashev. Bu obunachimizga ham kommentariy orqali yozib, ID'sini bilib olamiz yoki kommentariyada ID belgilagan bo'lsa, bilib olib tashlaymiz. Va Olimjon Yaxshiyev ismli obunachimiz va Abror Masudov kabi mana shu oyda bizni ajoyib qo'llab turgan obunachilarimizni erplar bilan tabriklaymiz va shu jumladan bu obunachilarimizni kommentariyada tabriklab o'zlarimiz erplarni topshiramiz va yana bir yangilik va qiziqarli deylik xabarni berib o'tmoqchiman. Kelasi mavsum deganim bu 20-chi, adashmasam iyunlarga to'g'ri keladi. Iyunnida men obunachilarimdan ikkitasi hozirdan ogohlantirib qo'yaman. Ular Hasan Turayev va Relaxlar. Nima uchun bu ikkalasi? Chunki oldindan aytgandim, top 10 talik rozigrish o'ynaydi. Top 10 talik mana shu Aleksandr Kubokgacha keldi. Va ular mana ko'rib turganingizdek, Relax hamda Hasan Turayevlar top 5 ta turib ham rozigrishda chiqa olishmadi, ya'ni yuta olishmaganligi uchun men Abdurahmon Jo'raxonovga chiqdi va Jamshid Otaxonovga chiqdi.
Bu yerda uzbek kontrol bas bals ve oxirgi videoda afsus aktivlik bo'lmadi, shuning uchun top 10 dan tushib ketdi. Endi men aytib o'tishim kerak bo'lgan asosiy ish kelasi mavsumda Hasan Turayev va Relax Publiklar yana xuddi shunday top mana shu 20 talikda ichida bo'lishsa RP rozigrishsiz beriladi. Ya'ni qolgan 3 ta rozigrishga tashlanadi-yu, lekin ularga rozigrishsiz mana shu top 20 ning ichiga kirishsa bo'ldi. Aktivligi bilan mana shu top 20 ga kirishsa biz RP'sini so'zsiz topshiramiz. Qolganlar ham ajoyib aktiv bo'lib kelishyapti va do'stlar, to'g'risini aytsam, agar sharoitim bo'lganda mana shu super aktiv bo'limining birinchi bo'limiga ham, ikkinchi bo'limiga ham berardim. Ammo sizlardan menga yordam bo'ladi, aktiv bo'ladi va shunchaki videolarni ko'rish albatta hech kim uchun qiziq emas, ammo evaziga agar omad kelib qolsa RP bu albatta yaxshi. Shuning uchun men sizlar uchun qiziqarli qilishga harakat qilyapman va sizlardan bor yo'g'i yordam, shunchaki videolar chiqqanda kirib like bosib, kommentariyaga ID yoki telefon raqam qoldirish va har bir videoni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysangiz, albatta bu juda ham yaxshi bo'ladi. Va yana bir yangilik, bugun tug'ilgan kunim. Rahmat, xudoga shukr. Xudo xolasa ishimiz rivojlanib, mana shu kanal yuritayotganimizni xursandchilik bilan mana shu davrlarni eslab, juda katta kanal bo'lganda, ya'ni obunachilar ko'p bo'lganda, balkim oy aktivligi uchun mana bunaqangi reytinglarni tuzadigan balkim odamni ham ajratib qo'yarman, balki hozirgidek 5 tagina yoki bir keyinchalik 10 ta bo'lgan RP'larni balkim vaqt kelganda 20 talab, balki 30 talab ham oyiga topshirishimiz mumkin bo'ladi. Asosiysi daromad. Do'stlar, men YouTube kanalda hali daromad unchalik ham ko'p emas degan gapimga ko'pchilik qiziqib, ha qancha ekan deyishi mumkin. Xo'p, oyiga o'rtacha 2000 so'm. Kulayotganimni sababi O'zbekistonga monetizatsiya yopilgan, ya'ni hech qanday pul bermaydi YouTube. Nimani evaziga berishi mumkin? Haddan ziyod ko'p promotor bo'lsa, yoki masalan, obunachilar tarafdan reklama berishni so'rab kelib qolishsa, deylik stream qilganda donat qilinsagina YouTube kanaldan foyda keladi. Agar boshqa yo'nalishda men masalan foyda ko'rmadim. Albatta UC sotganda har bir UC sotib olingan uchun bir gidada 1000 so'm, 2000, katta UClar bo'lsa 5000 gacha foyda bo'lishi mumkin. No, ular xuddi deylik har kuni tinmasdan UC sotilmaydi bizani ishda. Endi meni kanalimda hali unchalik ham aktiv katta emas. Undan tashqari mendagi ishlar ham faqat YouTube kanal emas, men o'zim mebel bilan shug'ullanaman. Qiziqqanlar kommentariyalarda to'g'risi bir ikkita gaplar ko'rib qoldim, men hayron bo'ldim. Kuniga o'rtacha hisobda salkam 500 ta, 400 tagacha kommentariyaga javob beraman. Bu degani kechqurun kelaman, birinchi o'rinda YouTubega kirib kommentariyalarni o'qiyman, javob yozish kerak bo'lganlarga javob yozaman. Keyin like, keyin TikTok, keyin Facebook, keyin Instagram. Xullas 5-6 platformadan kommentariyalarni o'qib, videolarni yangilab chiqib, mana shunaqangi ishlar bilan shug'ullanamiz va shularni ichida meni qiziqtirgan, ya'ni sizlarni ham qiziqtirgan bir ikkita savollar chiqib qopti ekan. Yaxshigina kasbingiz bor ekan, qo'li gul usta ekansiz, hammasini o'zingiz qilibsiz degan kommentariyani ko'rib qoldim. Knopka haqida, stol haqida, orqamda turgan mana yaxshi ko'rganimni AVM haqida va bu Ishtixon PUBG deb nomlangan mana bu orqaga dekoratsiya haqidagi gaplar va o'zim o'tirgan mana bu stream stol haqida gap ketganini men birdan tushundim. Va do'stlar, aslida men haqiqatdan mebelchiman, ya'ni mebel yo'nalishida ishlayman, ammo usta odam qanday ish bo'lishidan qat'iy nazar salgina aqlini ishlatgan holda har qanday ish qo'ldan kelishini qo'ldan keladi, xolos harakat qilsa bo'ladi demoqchiman. И yana bir oxirgi so'zim sizlarga, kelasi oy iyunni 20-sida aniqlaymiz, ya'ni bugun kun kelasi oyning 20-sida aniqlanadi.
oy aktivi shunda ERP yangilanar ekan, shuning uchun ERPga to'g'irlamoqchiman. Aslida birinchida aniqlamoqchi edim, lekin ko'pchilik tomonidan aka ERP kelib qoldi, iloji bo'lsa ERPni aniqlasangiz, shunga qarab ish tutardik dedi. Shuning uchun mayli kelasi mavsum dedim, 20-iyunga to'g'irlasak mayli, menimcha adashmasam toza ERPni yangilanishiga to'g'ri kelar ekan dedim. Bu yerda ismlarini alohida aytib o'tish juda ham ko'p obunachilarimiz va ular do'stlar har biri meni hurmat qilgan holda kanalimni rivoji uchun hissa qo'shib kelayotgan obunachilarimiz. Hozirgi bugungi 5ta obunachimiz omadli obunachilar va eng yaqin top 5 ichiga kirgan obunachilarimizga rahmat aytib qolamiz va ulardan ikkitasi eng yaxshi ajralib turganligi uchun kelasi mavsum agar yana top 20 da bo'lishsa, albatta ularga ERP'ni va'da qilaman. Ya'ni rozigrish o'tkazmasdan ERP beraman. I qanday qilib top o'rinlarni bo'layapsiz? Ya'ni masalan, mana 1-o'rinda Jamshid Otaxonov, 2-o'rinda Hasan Turayev, 3-chi, 4-chi, 5-chi, 6-chi. Hop, mana shuni qanday tuzdingiz desa, savolga javob berishim quyidagicha bo'ladi. Do'stlar, men videoni joylashtirganimda bu qachon bo'ladi? Masalan, men ertaga chiqish kerak bo'lgan videoni bugun montaj qilib qo'yaman. Ya'ni videom chiroyli qilib olib, montaj qilib ertaga qo'yaman. Ya'ni hozir tug'ilgan kunim deganim bilan men 1-2-3 kun oldin qilganman. Sizlar hozir video ko'rayotganlar uchun men sizlarga hozir tug'ilgan kunim deyapman. Xo'p, keyin mana shu video qo'yildi. May oyi aktivligi tugadi. Endi biz iyun haqida gaplashaylik. Masalan, birinchida yoki ikkinchida video chiqdi. Keyin mana shu videodagi aktivni men video chiqqandan keyin uzoq 2 soat yoki 3 soatdan keyin videoga kelib qarayman. Masalan, ishdan bo'shayman, kelaman, video o'tirib kompyuter oldida stream xonada o'rtacha bir 2 soat, 3 soatlar vaqtim ketadi. To'g'ri, ko'pchilik aytishi mumkin, har kuni streamda o'tirayotgan, unda stream qilsangiz bo'lmaydi deyish mumkin. Hozir do'stlar, iPad olsam yoki masalan, shag yaxshi bo'lmasa o'yin ko'ra. Videolarni ko'rib, stream davri bilan hozirgini solishtirsanglar, jigarlar o'yin 20% emas, bir 50-60% ga kuchayib ketgan. Sababi streamda ovozsiz o'ynayman, o'zim bo'lsam shag bilan boshqacha o'yin bo'ladi. Buni PUBG'chilar yaxshi tushunadi. Xo'p. Endi ana shu 2 soat ichida YouTube'da video chiqqan 2 soatdan keyin men kommentariyaga kirib turib tekshirib chiqaman. Eng birinchi o'rinda, masalan, deylik, ko'rsatishim mumkin bo'lgan narsa eng birinchi o'rinda eng birinchi yozilgan kommentariy spiskasini ochaman. Mumkin-ku, eng birinchi yozilgan kommentariylarning shunday spiskasi, ya'ni kommentariya o'zgaradi, joylar o'zgarib qoladi. Keyin men kompyuterdan mana shunday qilib, hozirgi bizlar spiskani ko'rgandek qilib ochamanda, iyun oyi obunachilarim deb turib, super aktiv bo'limiga birinchi super aktiv bo'limi yozmay turaman, birinchi yozib chiqaman, mana shu obunachilar deb. Keyin ikkinchi videom chiqqanda, ikkinchi videomda ham xuddi shuni eng birinchi 2 soat 3 soat ichida jigarlar. Undan keyin masalan deylik, bu kunasiga kelib ko'rib yozgan bo'lishi mumkin. Yoki 3 kundan keyin kelib yozgan bo'lishi mumkin. Ular ham yozilishi mumkin agar qachondir men qaytib kirib videoni ko'rsam. Endi men odatda bugun video qo'ydim, kechga kelib tekshirdim. Tekshirganimdan keyin ertaga yoki ertadan keyin video chiqadi-ku. Men bu video haqida esdan chiqaraman. Endi bu video ko'tarilgancha ko'tarildi, ko'rilgancha ko'rildi, qoldi. Endi yangi video. Yangi videodagi qo'yilgan vaqt 2 soat, 3 soat o'tib, men kelib eng aktivlarni ko'rib, bu yerda spiskani tuzaman. Oxirida xuddi bugun o'tkazganimdek, endi rozigrish qanday o'tkaziladi desa, qiziqqanlarga aytaman. Top 10 taga o'tkazmoqchi edim. To'g'risi nohaqlik bo'lib qoladi dedim, chunki top 20 gacha ham даже mana super aktiv bo'limini 1-chi, 2-chi bo'limlar ham juda ham yaxshi harakat qildi. Oxirgi bir haftalikda to'g'ri 2-chi bo'lim juda susaydi. Endi 2-chi bo'lim deyarli ko'rinmay qoldi. To'g'riroq qilib aytganda menimcha sabr yetmadimi bilmadim. 1-chi bo'lim baribir ajralib turdi. Shuning uchun ba'zilarni 1-chi bo'limdan 2-chi bo'limga, 2-chi bo'limdan 1-chi bo'limga tushirishga to'g'ri keldi. Shuning uchun oxirgi 20 ta kishiga erinmasdan yozib chiqdimda, keyin ularni ichidan shunday shunday shu yopiq qog'ozlarni terib-terib ochib,
ko'rdim va mana shu xudo xolasa rozi bo'ladi degan umiddaman. Hozircha men bularga javob yozganim yo'q, lekin keyingi videoda qisqagina qilib buni aytib o'tib ketaman. Abdurahmon Jo'raxonov chiqqan sababi kommentariyga ayb yozgandi. Jamshid Otaxonovni hali kirib kuzatganim yo'q, ayb bormi yo'qmi? Bular ham xuddi shunday Olimjonov deyam ko'rishim kerak, Abror Masudov deyam ko'rishim kerak. Xullas, agar nomer qoldirgan bo'lsa, masalan, yo'q, telefon PUBG o'ynamayman, nomerim bor desa, 50 ming so'm, agar 100 agar AirPod uchun bo'layotgan bo'lsa, 300 UC, 330 UC, hatto 350 500 gacha ham xullas AirPodga yetkilik UC tashlab beraman 5ta kishiga. Birinchisi tashlab berdim, bularni endi javobini kutaman. Xullas, do'stlar, gapni ko'paytirmasdan sizlar bilan Shtom PUBG kanali bo'ldi. Kelasi 20-iyundagi mana shunday saralash bo'limi va obunachilarimizning 5tasiga beriladigan aktiv obunachilarimizga beriladigan sovrinlarni birgalikda tarqatamiz degan umiddaman va meni faqatgina mana shu beriladigan RP uchun emas, balkim o'ylaymanki hurmat qilgan holda mana shu kanalimda aktiv bo'lib berganlaringiz uchun sizlarga juda ham minnatdorman va videoni oxirigacha ko'rganlaringiz uchun ham at dushi minnatdorman. Berilgan savollarga qo'limdan kelgancha javob berdim deb o'ylayman. Yoki bo'lmasa mana shu video ostida har qanday berilgan savolga javob berishga harakat qilaman. Telegram kanallarimiz opisaniyada bor. O'tib obuna bo'lsangizlar, qo'llardan kelgancha yordamlar bo'lsa yordam qilamiz va kanalda yurgizishga davom ettirishga va qo'ldan kelgancha agar ilojini qila olsak yana streamlarga qaytishga ham va'da qilamiz. Ishtixon PUBG do'stlar, e'tiboringiz uchun rahmat. Agar video yoqqan bo'lsa ustiga like bosib kanalga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda uchrashguncha omon bo'ling do'stlar.